Уақытта Қазақстанымыз гүлдеп, уважаемый болсын. Шабырақ, ағайындар. Енді ары қарай жақындайық. Бері қарай жақындайық, құрметті ағайын, құрметті қонақтар, жақындаңыздар. Енді бұл, әрине, жеті тандырдың жеті тағамы, өзбек халқы, әрине, бұны айт дастарханы деп атайды. Енді бұл айт дастарханы тек қана айт күні жазылмас. Бүгінгі күнде біздің еліміздің барлық әдемі дастархандарының барлығы осындай жасатылған. Енді бұл жерде жеті деп не үшін айттық? Орталарда сіздердің қарсыларыңызда тұрған Икрамжан ака, яқын әкеңізді, Қожбай, яқын әкеңізді. Ортаңызда тұрған, әрине, бір біздің Таразымызда осындай сөз бар: Таразда жастық болған Самарқан, Таразда жастық болған Самарқан. Бұл дегені Тараз сол Самарқанға жатты, сол Самарқан Таразды өтіліп өстірді деген, оның тарихını бір бірімен екеуini жалғастырды деген сөзбен біз Самарқан нанını Таразға әкеліп, сіздерге мақтаныштамыз, ағайындар. Міне, көріңіздер. Енді ары қарай өтсеңіздер, бұл жерде біздің өзбек халқымыздың ортасында, білесіздер, Қаһарман деген біздің аспазымыз бар да. Қаһарман деген аспазымыз бар. Енді осы аспазымызды ашты басты күрішті бұрын Күләш, әрине, нанды сындырумен үлкен аталар, үлкен апалар, үлкен ағаларымызға біз ұсынамыз. Күләш, Икрамжан ака, Хожибо, жақындап келіңіздер де, осы нанды сындырып беріңіздер. А, міне, міне, келіңіздер, Күләш, бірге қосылыңыздар. Икрамжан ака, келіңіздер. Міне, мехманымыз бар, келіңіздер. Хожибо, келіңіздер тағы да. Икрамжан ака, Күләш, жақынырақ нанды сындырыңыздар. Бұл, әрине, аталарымызбен, ә, күштеріңізбен. Аха, сынды, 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 болды, болды, рахмет, рахмет, сынды, міне. Күләш, бәріңізге ұласыңыздар. Міне, да, самаркандский, угощайтесь все. Угощайтесь, нанды таратыңыздар. Енді бері қарай жақын келіңіздер, қазір айтқан осы нан сындырылғаннан соң, дастарханға қойған соң, әрине, бұның артында күріш пұлау ортаға тартады. Бұл біздің Қаһарман деген аспазымыз. Міне, өзінің күрішімен бүгін, құрметті ағайындар, барлықтарыңызға ұсынып отыр. Міне, Қаһарман, енді сыр сынадыны айтып алайық, қолыңыз дәп көрмесін, тек қана қолыңызда осындай дәмді астарды, күріштерді жеп отырайық. Біздің елімізде осындай тамақпен, пұлаумен бастаймыз ғой. Ары қарай жалғасыңыздар. Міне, енді бұл өзбектің ұлттық тағамдары дейміз. Нарынан бастап астарға кетеміз, әдеттегіден ішіне шашлықтарымыз да қосылып кеткен. Жақындай беріңіздер. Ал, Күләш, Күләш, дәм татыңыздар, алыңыздар. Ой, Еля. Қасып беріңіздер. Бұрқатын жақындаңыздар. Алыңыздар, алыңыздар, жақындаңыздар. Бұл, міне, осы Қаһарман деген жігіттің қолынан дайындалған пұлаудан ауыз тиіп, бері қарай жалғастыра берейік, ағайындар.